Man yozmagunimcha yozmaysan, man tinchlikmi, nima gaplar? O'zi ozgina ishlarim bor edi, vaqt topib yozolmadim. Ha, o'zi ishlaringiz juda ko'payib ketadi. Nima gapingiz bor edi, gapiringchi qani. Ertaga to'y. Shuni aytmoqchi edim sizga. Qanaqa to'y? Jinni bo'lib qoldingmi san? Tomingga yetib qolibsan. Ertalab saharligiga vaqtli turib uxlamadingmi shu bilan? Jiddiy bo'ling. Ertaga to'y deyapman sizga. Qayerdan keldi bu gaplar endi? Shunaqa bo'lib qoldi. Uydagilar to'yni vaqtli qilmasak bo'lmaydi deyishyapti. Nimaga unaqa aytolmadingmi uydagilarga, sevganim bor deyolmadingmi? Aytolmadim. Tamom, aytolmadim. Mavzodaligim pand berib qolibdi-da, mayli, baxtli bo'l hatto o'zing ham. Ozgina sabr qilganda, kuch sabr qilganda boshqa gap edi. Baxtli bo'lgin, yaxshi yomon gapimga rozi bo'l. Voy, bularni gapini qaranglar. Qanaqa baxt? Ertaga ukamiz sunnat to'yi. Nima baxt qiladi? To'y bo'larmi shunga.